Mana to'xtab tur. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Marjonaxon opajon, siz bilan bog'landikmi? Ha, men bilan. Salomatmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Ha, rahmat, siz? Rahmat, biz sizga ayni damda Dilimdagi maktubim loyihasidan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Boshlovchi Surayyo bo'laman. Ha, jimsiz. Bugun tug'ilgan kuningiz munosabati bilan yetkazilishi kerak bo'lgan nima deb o'ylaysiz? Ushbu tabriknomani sizga yaqinlaringizdan kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Bilmasam. Yaqinlarimdan kattalardir, bilmadim. Ushbu tabriknomani sizga mehribon otajoningiz Bahromjon aka, onajoningiz Hulkaroyxon opa, ukangiz Abdullo aka, buvijonlaringiz Hamroxon va Ra'noxon opalar, farzandlaringiz Isoxon va Musoxonlar nomidan, barcha yaqinlaringiz va oila a'zolaringiz nomidan mehribon singlingiz Rayhonaxon opa yo'llayaptilar. Voy, rahmat. Jonlari sog' bo'lsin, kutmagandim, rahmat. Agar ruxsat bersangiz, ular yo'llayotgan rizqonlarni o'qib eshittirsam maylimi? Ha, mayli. Assalomu alaykum, mening go'zal opajonim. Bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizga avvalambor sog'lik, salomatlik tilayman. Meni va barcha yaqinlarimiz baxtiga doimo sog' bo'lib yuring. Nur yuzligim, mehribonim opajonim. Garchi o'zingizga ko'p aytmasam-da, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Baxtimizga har doim sog' va salomat bo'lib yuring. Qadrligim, agar sizni bilib bilmay xafa qilib qo'ygan bo'lsam, meni kechiring. Agar vaqtida hayot yo'llarida yelkadosh bo'la olmagan bo'lsam, mendan ranjimang. Siz mening sabrligimsiz, qadrligimsiz, o'zimning chiroyligimsiz. Har doim Allohimning panohida bo'ling. Hamisha shunday go'zal, mehribon bo'lib, baxtimizga quvnab, quvonib yashang. Baxtimga har doim sog' va salomat bo'ling. Opajonim, ilohim Allohim sizga ikki dunyoning sog' va saodati, rohat va farog'atini bersin. Kelajakda Baytullohlarga bir necha marotaba borishlik, Allohimning uylarida qayta va qayta namoz o'qishlik nasibi ro'zi aylasin. Ona opajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman, dunyolarcha yaxshi ko'raman. Tirgakdirsiz yurgan yo'limda, har bir ishda o'rnaksiz opa. Yaxshi kunda, yomon kunimda menga juda keraksiz opa. O'zingizni qiling ehtiyot, mening uchun bo'laksiz opa. Qaddingizni egmasin hayot, menga juda keraksiz opa. Bo'lmasangiz xarob bo'laman, vujudimga yuraksiz opa. Sizsiz aniq tamom bo'laman, menga juda keraksiz opa. Siz oq ko'ngil, farishta misol, ushalguvchi tilaksiz opa. Bir donasiz sizga yo'q timsol, menga juda keraksiz opa. Siz deb kechkum butun dunyodan, siz baxtimdan daraksiz opa. Sizni yaxshi ko'raman chindan, singlingizga keraksiz opa deya ushbu ajoyib she'rni ham taqdim etishimizni so'rab qolganlar. Rahmat, jonlari sog' bo'lsin, hammalariga mingdan ming rahmat. Ilohim niyatlariga yetsin, solih, soliha farzandlarni bersin ularga ham ilohim. Opajonim, yana bir bor sizni Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Ilohim umringiz uzoq, rizqingiz baland bo'lsin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, xo'p, tashakkur sizga ham rahmat. Opa bulut bo'lib sitilib ketdim. Opa yashin bo'lib yiqilib ketdim. Opa yomg'ir bo'lib to'kilib ketdim. Opajonim dardlashgani keling bir kecha. Rangimning rang Rangini eslolmay qoldim. Tomog'im achishib yig'lolmay qoldim. G'aflat bosib sizni yo'qlolmay qoldim. Opajonim dardlashgani keling bir kecha. Yostig'imga oylar botsin desangiz, yulduz yonimizda yotsin desangiz, yostig'imga oylar botsin desangiz, yulduz yonimizda yotsin desangiz, bir kunim odamday o'tsin desangiz, opa dardlashgani keling bir kecha. Bir kunim odamday o'tsin desangiz, opajonim dardlashgani keling bir kecha. Hamma azobimga topasiz chora. Kelsangiz xorligu zorlik nachora. Yaxshiyam sizni tuqqan onam bechora. Otamni eslaylik keling bir kecha. Qo'shig'im rayhondir, qo'shiqlarim zarif. Bir ko'nglim podshodir, bir ko'nglim g'arib. Xudodan so'rovdimmi hofiza bo'lay deb. Opajonim dardlashgani keling bir kecha. Bolaligimga qaytib sho'x yil bo'lay men. Dardlarimni aytib yengil bo'lay men. Bolaligimga qaytib sho'x yil bo'lay men. Dardlarimni aytib yengil bo'lay men. Keling yana sizga singil bo'lay men. Keling yana sizga singil bo'lay men. Opa dardlashgani keling bir kecha. Opajonim dardlashgani keling bir kecha. Opa dardlashgani keling bir kecha.